Salom do'stlar. Sirius markalı kır makinesi alıp geçti. Bu krişkası sıngan. Şunu tüzetemiz. Keyin egasi su. Su ketyapti dedi. Su ketken bolsa bana şlankası. Yangi shlanka qo'yamiz. Bir. Keyin ikkinchi mana bu shlankasini qo'yamiz. Uning uchun mana bu past qismini bo'shatib olamiz. Bo'shatib olib, mana ko'rib turganingizdek. Mana bu joyi ham nam tortib turibdi. Mana shuni qo'yamiz. Mana bu shlankasini ham qo'yamiz. Mana yangi shlanka mana bunday bo'ladi. Mana shunday. Kichkinasi mana bunday bo'ladi mana. Mana do'stlar, ahvol Ahval juda yomon. Hey. Tengacha. Tengacha ham qishayib qopti mana. Do'stlar, salgina e'tibor bo'lish kerak odamda. Keyin ana shu shlankalarni qo'yib ishlatib ko'ramiz. Mana do'stlar, tuzatib ham bo'ldik. Hech qayerdan suv chiqmayapti. Mana yangi shlankani qo'ydik mana. Eskisini olib tashab. Hozir sivni ishlatib ko'ramiz. Do'stlar, remontimiz nihoyasiga yetdi.